Yoki meni bu yerdan o'tolmaydi deb o'ylayapsizlarmi? Aynan sen shu yerdan o'tolsang, biz bu yerdan yugurib o'tib ketamiz. Kallalaringni yorib qo'yaman. Tushundinglarmi? Yoraman kallangni. Oy, menga qara. Nega sakrayapsan? Kimsan o'zi? Azat terror degani men bo'laman. Quloq sollaring. Bu yerda men gapiraman. Shunday ekan, og'zingni yum. Yoki mana bu devdek gavdangga ishonyapsanmi? Sendaqalarni anchasini orqasidan pichoqlab ketganman, azoblab. Afsus, yopiqda shu yer. Ochiq bo'lganda bor-ku, salgina sakrab peshonam bilan tanangga teshib qo'yardim. Tushunyapsanmi? Gapingga javob bera olasanmi? Javob beraman. Navbatchi, eshikni och. Eshikni och deydimi? Nima qilyapsiz, og'a? Hozir orqangni ezib qo'yadi. Og'alar. Assalomu alaykum, og'a.